Va hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan man Shohrib X. Bugun esa bizlar Lucky bloklarni uramiz, tepamiz. Salto назад qilamiz. Qarang, qalera, qalera. Yiqilay bo'lsa. Ha, bo'l. Endi hozir Cristiano Ronaldo su необычный zonaga keldi. Обычный zonaga keldi. Сбежать от цунами, qoch, qoch. Tsunamidan qochish kerak, lekin dim ostda yuribdi. U ded-ku. Voy, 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 voy. Uzr, uzr, uzr. Bugun Raskor X yo'q, nima desa, сразу chiqib ketdi. Shuning uchun Raskor X, uzr, bugun sen videoda bo'lmaysan. Voy, nima qilyapsan sen, bekon? Bekon. Xo'p, do'stlar. Butga qo'yamiz va wow, Cristiano Ronaldo. Su! Максимальный сила bilan butga ketdik. 110 в секунду. Беги ради своей жизни. 110 dollar va hech qachon man tegmaysan. 110 ta sekundada beradi, do'stlar. Zo'r-ku, bu menga уже 3000 tushdi. Roblox kutgan odamlar like bosing va obuna bo'ling. 1K turadi, menda 9 4K. Оборудование. Endi nima? Man качок man еще. Voy, ko'rdingizmi, man качок man. Mana video emas, video записывать. Video записывается, записывается. Zo'r-ku, do'stlar. Voy. 2-1, 2-1. Vopa. Vopa. O'lib qolmaysan. Кстати, do'stlar, 60 ta подписчик ka Raskor X'ning betini ko'rsataman, yuzini ko'rsataman. Bu 1000 подписчик ka ko'rsatacak. Menda 51 подписчик, man yuzimni hali ko'rsatmadim, yetib ko'rsatajoqman. 55 подписчик bo'lsa, man o'zim betimni ko'rsataman. Va 60 ta подписчик bo'lsa, Raskor X'ning lekin 5 minutga short qo'yaman, keyin удалить etaman. Nima deyish uchun, man Raskor X'ni уважать qilaman. Man накручивать etganini bilib turibman, lekin xo'p bo'lsa, он не накручивает. Накручивать qilayotgani yo'q, просто aktiv zo'rda, aktiv. Manda aktiv yo'q. Последний videoda 6-7 просмотр bo'lyapti. Nima bo'lyapti sizlar bilan, do'stlar? Iltimos, like bilan obuna bosib qo'ying. Xo'pmi? Voy, manda yo'qmi, voy. Xo'p, do'stlar. Man на всякий случай ochib qo'yaman. Авторский право bo'lib qolsa, manga qiq. Xo'p, do'stlar, endi bizlar накачиваться qilamiz. Удар ni kuchliroq qilsa bo'ldi. 2 2dan beradi. 2-1, 2-1. Xo'p, 100 dollar bir скорость, voy, 100 dollar turadi ekan. Lekin man бомж emasman, shuning uchun olaman, pul yetgancha olaman. Bo'ldi, pul yetmaydi. Necha? 32 скорость zo'r-ku. Man udan tezroq yuguraman. Так, hozir bu yerda просто turamiz, накачиваться qilamiz. Man качок bo'ldim deb turibdi. Качок, mana bu мышца larimiz chiqib ketgan o'xshab turibdi. Lekin bizlar hali мясо yemaganday bo'lib turibmiz. Xo'p, do'stlar, buni olam, 5000 beradigan. Yur, ketdik. Hozir esa otamiz. Do'stlar, hozir otamiz. Bam! Максимальный Ronaldo do'stlar. Эпический zarba tushdi. 325. Сбежать от цунами. Qoch, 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 просто qoch. Hech yoqqa qarama, qoch. Bu seni o'ldiradi. Shuning uchun qoch, Radis. O'zinggacha qoch. Tushundingmi? Bo'ldi, qochding, zo'rsan, крутой san. Лох emassan. Qochmasang, лох san. Voy, nimaga uni oldim? Ey, yuzingga bir marta urayin. Og'zingga nima qolmabdi? Bo'ldi, qo'yildi. Internet yomon, zaryadka 12, do'stlar. Shuning uchun ko'p video записывать qilolmayman. Xo'pmi? Bo'lsa elitas. Voy. Voy. Bam, 8 da keladi. Bam. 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 7%gacha, то есть 7%gacha video qilaman. Hozir esa 12, hali ko'p qilamiz. Shu vaqtda man bu raketagacha borgim kelib turibdi, lekin menda o'xshamaydi. Ikkinchi qism bo'ladi. Bu qism esa rasm bo'ladi. Shuning uchun like bilan obuna bosing. Ikkinchi qismni xohlasangiz, Raskorobek kanalida bir video bor. Shu bu tushunmaga tushdim. Men yordam beryapman. Lekin men o'zim tushib ketdim shundan. Keyin esa men srokda o'tiribman. Lekin hozir esa men временно bu yerda yuribman. Nima deyishga, bu video keyin tushirildi. Men tushunmaga tushib bo'lganda, men уже tushunmada o'tiribman hozir. Lekin bu video снято до вот этого. Keyin bo'lmadimda, lekin xo'p, do'stlar, tushundingiz, tushunding, tushunmagangiz tushunmading. Men o'zbekcha unda gapirib bilmayman. Xo'pmi? Мифический блок. Necha $200. Voy, oz, dim oz. Lekin bizlar baribir жадничать bo'lib olamiz. Nima deyishga, $200 ham нормальный summa. Xo'p, do'stlar, xo'p. Necha pul berdingizlar? 15k bro. Voy. Menda 100k pulim bor. Voy. 100k pulim bor. Nimaga yetadi? Hech nimaga yetmaydi. Холодильник. Voy, 1k kim berdi? Kim berdi? Men bilmayman kim bergan. Kim berdi? Kim berdi deyman. 1000 sekunda 1 million. Qatga oldim uni? Yo, 1 million ko'rdimmi men hozir? Yo'q. 3,5 million bo'ldi pulim. Va самый zo'r результат chiqdi, voy. Обычный. 100 dollar в секунду bo'ladi, yetadi, yetadi. Bir kassa bo'lsa 10 sekundda bo'ladimi? 1K 10 sekundda bo'ladi. Voy! Nima qilsang ham shu qilamiz pul olish uchun. Xo'pmi, do'stlar, xo'p. Man nima desam, man Karakalpokistondan keldim, Nukus. Shuning uchun man узбекский hali узбекский man hali nima qilyapman. Я учусь, короче. Вот этому. И, короче, узбекский ga o'rganyapman. Shuning uchun man узбекский dan uncha gapirib bilmayman. Shuning uchun mani kommentariyada оскорбить qilmang, iltimos. Xo'pmi? Undan ko'ra obuna bilan layk bosing. Man eng счастливый человек bo'laman. Layk bilan obuna bosgan odamlarni videoga olaman. Xo'pmi? Endi nikinglarni kommentariyadan yozing. Birma-bir qo'shaman. Keyin sizlar bilan video qilaman. Bir videom bo'ladi, легендарный videom bo'ladi. Shu esa легендарный video bilan раскорбить. Bizlarning obunachilarimiz легендарный video bo'ladi. Lekin легендарный video bo'ladi, если sizlar obuna bilan layk bosib qo'yasiz. 50, 65 ta подписчик bo'lsa bizlarda, man юбилейный video qilaman. Razkor BX bilan Hadicha XO bizlarning obunachilarimiz va oxirgi odam, lekin man uni otini aytmayman. Nima deyishga, bu YouTube kanalni hali chiqilmadi, shuning uchun video qilmayapti. Lekin man buni video, юбилейный videoga qo'shaman. Shuning uchun tezroq layk bilan obuna bo'lsang, man tezroq buni chiqarsam, layk bilan obuna bosib qo'ying. Xo'pmi? Bizlar esa bu yerda olamiz. 9% qoldi. Voy. Xo'p, do'stlar, xo'p, do'stlar. Hali man videoni tugatimish hali ko'p, ko'p. Oppa. Hozir oxirgi marta uramiz, keyin ikkinchi qismda уже Razkor BX bilan qilaman. Bo'ldi, мощный, eng zo'r результат. Endi esa 850 sekund. Hozir endi qochib ketamiz. Ketdik. Vau, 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 vau. Do'stlar, kutib turibmizmi? Xo'p, do'stlar, bu jiraf Celestini joyini qo'yaman va birinchi этаж esa полностью редкий, мифический, обычный, редкий, необычный, необычный, обычный, обычный. Shunday bazamiz bo'ldi birinchi этаж. Ikkinchi qism bilan xohlasangiz layk bilan obuna bosing va hammaga, do'stlar, xayr.